Assalomu alaykum. Саморез kirdi deb xafa bo'lasizlar. Xafa bo'lmanglar, shunaqa boltlar ham kirib qoladi. Саморез kirgani ham bir foyda. Boltlardan ko'ra ziyoni kamroqda. Xursand bo'lasizlar саморез kirib qolsa. Bolt qaranglar. Bizani ko'chalar juda ham ravon, tekis. Voy, ertada tortishibdi, tortishibdi, chiqmabdi deganda bolt ham rosa uzun ekan, саморез li ekanmi? Oh, mana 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 chiqyapti, chiqyapti mana. Bir qarichmi deymanda. Ko'chalarda hisob yurasizlar. Chiqmaganmi? Mana bu narsa ham hozir bundan oldin klientdan chiqib qoldi. Ko'rishingiz mumkin. Bularniki ham нормальный kirib qolgan. Xitoy yurasizlar ko'chalarda. Mabodo balon teshilib qolsa, shina servisiga murojaat qilaverasizlar. 24/7 viz xizmatimiz ham mavjud.